Şunday şunday bo qurdingiz. Siz men yurgan yo'llar hech kim yurmagan vaqti kelsa deyman-da endi. O'g'lim qo'ymadi. Aya eshikdan kelsam shunday qilam, shunday bo'ldi deb. Soqib atishardi. Nohot keldi. Emgelab tushardingiz buradan, emgelab qolsa, qara men bo'lmaga kerak emas, o'tirib. Oyoqlarimizni qattiq og'irdi. Shunaqangi og'irdiki, bir qavat zinapadan chiqarmay, hatto chuqur deydi ham bilmas edim-da. Tashqarib yo yumalab yo yiqilaverardim. Ichki valikoz bo'lgan, tashqi emas. Siz qizirdi. Xuddi birovda chuq bosib qo'ygancha qizirdi. Ko'rpaga o'rasam qizirdi, o'zsam mizlaridi. Sizdan buklab namoz o'qiy olmadim. Oyog'im tagi borgan sari sezmaydigan bo'lib qoldi. Hattoki bir kun hovlida aylanib yurib, mana shuncha mix kirib ketibdi. Poypog'im qonagandan bildim. O'zi bitta chaqqandagi shifobog'imiz asalarimni dir ekan. Shifobog'imiz ari kelyapti deb turdim-da endi ichimda-da o'zim. Allohim, Allohga shukr. Shunchalik sizlarni ham tanzimlaringiz sog' bo'lsin. Allohim ilmingizga ilm qo'shilsin.